Ну, красавчик. Hali hayotimiz oldinda. Keyingi tug'ilgan kunlaringizni zo'r qilib nishonlaymiz, lekin bugungisini ham nishonlaymiz. Bitta narsa aytaymi sizga? Tishimni kovagida olib qo'ygan pulim bor. 102 000 so'm. Bunga bitta pitsa bilan напитка zakaz qilamiz. Hozir. Assalomu alaykum. A, bizga bitta pitsa bilan bitta 1,5 litrli kola. Xo'p, faqat tezroq. Kutamiz. Manzil belgilangan. Salomat bo'ling. Hali ko'p tug'ilgan kunlar qilamiz. Lekin hozir eng muhimi bo'lajak mehmonimizni sog'lom dunyoga kelishi. Malika opa. Ну, красавчик. Nechi